Hammaga salom. Eslaysizmi? Jim Kerri qanday qilib kastoshi Evanni jonli efir paytida yomon vaziyatga solib qo'ygan? Ya Lubich Delat cha-cha-cha. Bundan ortiq sharmandagarchilikni tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Haqiqiy hayotimizda bunday voqealar aslo bo'lmaydi. Chunki boshqasini aql-idrokini o'zidan boshqa hech kim boshqara olmaydi. Lekin televideniya ishchilarini ba'zilarida shunday ajoyib holatlar uchrab turadiki, bu keyinchalik tarmoqlardagi asosiy mavzuga aylanishi mumkin. Ajoyib yerga qulash, kamera orqasidagi ajoyib odamlar, yovvoyi hayvonlarda hujumlari. Bularda hammasini bugungi videoyimizda tomosha qilasiz. Keyingi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Sizda ham shunday holatlar bo'lganmi? Siz uyingizda smartfoningizni izlab yuribsiz, lekin u sizning qo'lingizda. Ha, bizni hammamizni ba'zida miyamiz aldab turadi. Biz bu paytda biror boshqa ishga bor diqqatimizni qaratgan bo'lamiz. Mana bu reportyor esa hikoya aytishga shunchalik kirishib ketdiki, hattoki qo'ziqorinni mikrofon bilan almashtirib yubordi. Uning suhbatdoshini qarashiga qarab kulmasdan tura olmaysiz. Nimaga birdan bu reportyor qo'liga qo'ziqorinni oldi? Va bu qanday qo'ziqorin o'zi? Bu juda oddiy. Tarmoqda bu video tarqalib ketgandan so'ng, muxlislar buni javobini topishdi. Uning qo'lida juda qadimiy kalatushka ekan. Unga 600 yil bo'libdi. Reportyor shu artefakt haqida gapirayotgan edi. Agar sizni akvaparkka reportaj olish uchun jo'natishgan bo'lsa, kutilmagan holatlarga tayyor bo'ling. Lekin kasbdosh Jenni Milkovski va operator bu yerdagi xavfni yaxshi baholay olmagan shekilli. Jurnalist va trenerni delfin suv bilan shalobbo qildi. Lekin programmaning mehmoni qochib qolishga ulgurdi. Juda chaqqon ekan. Lekin Jenni professionallarday o'z suhbatini davom ettirdi. Ha, albatta xol kiyimi bilan. Eslaysizmi, karantin vaqtida bir qiz Miyambadan trenirovkasini davlat ishchilari fonida suratga olgan edi. Reportyorlar bilan ham shunday holatlar uchrab turadi. Ular orqasi bilan ko'rishni hali o'rganishmagan. Buni qarang, uning orqasida uysiz bir odam axlat qutisiga quladi. Shunisi qiziqki, operator kulgisidan yaxshiyamki kamerani tushirib yubormadi. Suratga olinadigan joylarda ajoyib hodisalar sodir bo'lib turadi, yoki kosmetika buzilishi mumkin va boshqalar. Bularni barchasiga javobgar redaktorlar mavjud. Ular kadrlar orqasida har qanday vaziyatga tayyor bo'lib turadi. Mana bu rolikda esa aktyor Norman Reedusni ob-havoni ko'rsatish vaqtida efirdan olib chiqib ketishdi. Rejissyorning yordamchilari ularni olib chiqib ketishdan boshqa chorasi qolmagan edi. Yaxshiyamki stullarning g'ildiragi bor. Jurnalistlarning ko'pi suratga olinayotgan vaqtida ish pachavasiga ketsa, o'zini hech narsa bo'lmagandek tutishga harakat qiladi. Lekin Laren Debuas bunaqalardan emas. Uning ish paytida mashinasi kir suvini sachratib ketganida, u nafaqat jim turdi, balki obyektiv kameraga qarab hissiyotlari bilan so'kindi. Jurnalistlar har kuni 7 soat uxlashadi deb o'ylaysizmi? Jurnalistlar bu haqida eshitmagan. Tongdagi efirlar, tezkor komandirovkalar, muhim voqea joylarida xizmat. Bularning barchasi jurnalistlar uchun albatta qiyin, lekin ular kamerada juda yaxshi ko'rinishda bo'lishi kerak. Ammo ularni noo'rin daqiqada jonli efirga qaytarganda mana bunday holatlar ham bo'lishi mumkin. Bizga shunday ko'rinadiki, bu erkak qizga hujum qilayotgandek, lekin ular hazillashishyapti. Kameradagi bu chiroyli qiz dominikalik Clarissa Malina, uning yonidagi erkak esa ko'rsatuvning boshlovchisi. Boshlovchilar efirdan boshqa narsaga chalg'amasligi kerak. Lekin haqiqiy hayotda biz robot emasmiz, biz odammiz. Har xil holatlar bo'lib turadi. Masalan, mana bunday. Bu boshlovchini zerikib turgan holatiga reaksiyasi juda ajoyib bo'ldi. Bu reaksiyasidan keyin uning muxlislari yanada oshdi. Do'stlar, videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugunchalik mana shular. Agarda sizga video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying.